Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, muhtaram teletomoshabinlar, tarannum ko'rsatuvining qadrli ixlosmandlari. Gullagan bog' u chamanda xonish qilar bulbullar, milliy sozlar yangraganda bahra oladi dillar. Qalblaringizga orom, huzur baxsh etish muddaosida tarannum ko'rsatuvi yana efirda. Bugungi ko'rsatuvimizning mehmoni bilan tanishing. Farg'onalik yosh xushovoz xonanda Ramziddin Abdurahmonov. Ramziddin, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat. Albatta, har bir odam birdaniga qo'shiq aytib keta olmaydi. San'at kimgadir havas qilib, yoshlikdan bir nimalardir sabab bo'lib qo'shiq aytishni boshlaydi. Necha yoshda qo'shiq aytishni boshlagansiz? 12 yoshdan boshlaganman. Doira cholib, yoshligimda qiziqardim ustozlar qo'shig'iga. Maktablarda shu tadbirlarda qatnashib, qo'shiq aytib shu qiziqib kelganman. O'sha bolalik paytingizda birinchi sizga bahoni kim berardi? O'sha maktabda qo'shiq aytganingizda yaxshi qo'shiq aytding, kelajakda qo'shiqchi bo'lishing kerak deb kimlar ko'proq gapirardi? O'qituvchilarmi yoki ota-onangizmi? Ota-onam, ustozlar, o'qituvchilar, o'rtoqlarim, do'stlarim. O'sha paytda hammaga yoqardi qo'shiq aytish. Hammaga yoqardi. Hozir nima deb o'ylaysiz? O'sha paytda aytgan qo'shiqlaringiz hozir o'ziga yoqarmidi yoki baribir bolalikka yo'ygan bo'larmidingiz o'sha paytdagi jarayon? Bolalikka yo'ygan bo'lar edim. Demak, hozir yillar o'tib, ovoz charxlanib, ma'lum miqdorda o'zingizga xos muxlislaringiz paydo bo'lgan desak mubolag'a emas. Keling, hozir ijroingizda bir qo'shiq tinglaylikda, keyin suhbatimiz davom ettiramiz. Qanday qo'shiq aytib berasiz? Shaydo she'ri bilan Farg'onam onam. Juda yaxshi, biz esa bajon dil tinglaymiz. Marhamat azizlar. Qanot berding, shamolat berding. Yangroq sozu sanam, saodat berding. Ishonch e'tiqodim, salomat berding. Sening farzandingman, Farg'onam onam. Sening farzandingman, Farg'onam. Singa yuragimda mana qo'shiqlar bitdim. Seni kuylab hasrat g'amni unutdim. Jamolingga qarab ruhim boyitdim. Jamolingga qarab ruhim boyitdim. Sening farzandingman, Farg'onam onam. Sening farzandingman, Farg'onam onam. Shudur baxtim, shudur sharafim, shonim. Aziz u muhtaram tug'makonim. Aziz u muhtaram tug'makonim. Sening farzandingman, Farg'onam onam. Farzandingman, Farg'onam onam. Seningsiz bu dunyo men uchun abas. Huzurdir kechgan har nafas. Million million yillar omon bo'lsang-da,
ustidan ayrilib qon yutganlar bor. Vatansiz dunyodan qoritganlar bor. Sening farzandingman Farg'onam onam. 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 Salomat bo'ling. Rahmat. Qo'shiqni tinglab turib, hammamiz uchun mashhur bo'lgan, sevimli bo'lgan Suyunchi film yodimga tushib ketdi-da. Shunda G'ani Azamov u diktor kelinni qizni kelin qilamiz. Nimaga desa, qishlog'imiz haqida rosa yurakdan gapirdi deb aytgandi. Siz ham Farg'ona haqida yurakdan aytdingiz. Farg'onaga bormaganlar bo'lsa, borgisi kelib ketgan bo'lsa ajab emas. O'zingizga xos chiroyli ovozga egasiz. Hali izlanish kerak, hali ko'p ustozlarning ijrosini eshitish kerak. Mana ovozingizda turli ranglarni sezish mumkin. Qayerdadir mashhur xonandamiz, sevimli san'atkorimiz Ma'murjon To'xtasinovning bir shiralari kelib turibdi. Qayerlardadir Otajon Xudoyshukurovning bir shirasi bir sezilgandek turibdi. Demak, siz faqat lirik yo'nalishda emas, boshqa ustozlarni ashulalari, qo'shiqlari, mumtoz ashulalarga ham bemalol murojaat qilishingiz mumkin ekan. Shunga harakat bormi? Harakat bor. Harakat bor-a? Albatta, harakat qilgan odam nimagadir erishadi. Navbatdagi qo'shig'ingiz qanaqa bo'ladi? Xumor xumor ko'zlaring shaydo sheri. Shaydo sherni yaxshi ko'rar ekansiz shekillik. Qani, xumor xumor ko'zlarga tomoshabinlarni shaydo qila olasizmi, yo'qmi? Eshitib, keyin baho beramiz. Marhamat, tinglaymiz. Gülge aylandım, halimle gül.
sildanam nassas nassada bo'ldi. Holimni ko'rib sildanam nassas nassada bo'ldi. Xumor xumor ko'zlaring, xumor xumor ko'zlaring. Kuy bo'ldi, navo bo'ldi, navolaringni tinglab yuragim mado bo'ldi. Navolaringni tinglab yuragim mado bo'ldi. Yuragim ado bo'ldi. Hech kimga sir emas. Farg'ona vodiysida lirik qo'shiqchilar juda ham ko'p. Hammalarini o'ziga yarasha ovozlari, ovozini o'ziga xos ranglari bor. Bu lirik xonandalarimiz ayniqsa vodiy xalqini qanaqadir o'ziga xosligini anglatib turadi desak ham mubolag'a emas. Qilichbek Tojiyev, misol uchun lirik xonanda. Mana yoshlardan yana Ahror Usmonov, Jaloliddin Usmonov, Bahodir Mamajonov. Bularni sanaydigan bo'lsak, juda ham ko'p. Lekin har birlari o'zlarini muxlisiga ega. Siz ham mana shu nomdor xonandalar qatori kelajakda Ramziddin Abdurahmonov bo'lib alohida bir o'zingizni o'rningizga ega bo'lishingizga umidvormiz. Chunki xonandada albatta ovoz diapazoni, uni kengligi muhim. Lekin kichkina ovoz bilan ham ko'pchilikni qalbiga kirib borish mumkin. Bugun siz o'zingizga xos o'sha ovoz yo'nalishingiz bilan o'zingizni ovozingizga mos qo'shiqlarni tanlashga harakat qilgansiz. Bunda albatta sizga ko'makchi ustozlar bo'lsa kerak. Biz sizga yordam berayotgan va mana shu qo'shiqchilikni aynan shu yo'nalishni tanlagan ustozlaringizga ham minnatdorlik bildiramiz. Hozir qanday qo'shiq aytib berasiz? Hozir men Shaydo she'ri bilan Nozlanib nozlanib boqasan qo'shig'ini aytib beraman. Juda yaxshi, biz esa bajondil tinglaymiz. Marhamat azizlar. Yuragimni yoqasan, nozlanib-nozlanib boqasan, yuragimni yoqasan. Xayollarim mavjida, daryo bo'lib oqasan. Xayollarim mavjida, daryo bo'lib oqasan. Aqlu xushim olasan, yuklarga solasan. Aqlu xushim olasan, yuklarga solasan. Qachon mani shodaylab, mani bilan qolasan. Mani shod aylab, mani bilan qolasan. Ketasan qalaka yetti zorim rahmaylayni yorim qalaka yetti zorim rahmaylayni yorim qolmadi sendan o'zga nasibish na bahorim qolmadi sendan o'zga nasibish na bahorim Na
nahor qaytib kelmaysan, nadir manim gunohim. Nozlanib nozlanib boqasan, yuragimni yoqasan. Nozlanib nozlanib boqasan, yuragimni yoqasan. Xayollarim mavjida, daryo bo'lib oqasan, daryo bo'lib oqasan. Daryo bo'lib oqasan. Omon bo'ling. Ramzadan birinchi tinglovchilaringiz kimlar? Birinchi tinglovchilarim ota-onam. Bugungi kunga yetib kelishingizda sizga katta umid bog'lagan bu ota-onangiz. Shuning uchun ham biz sizni ota-onangiz sog'-salomat bo'lishini tilaymiz barcha muxlislar nomidan. Chunki birinchi bahoni beradigan haligi Muhammad Yusuf O'zbekiston xalq shoiri bir she'rida aytadilarki, hali yomon she'r yozsam ham shu yaxshi shoir bo'lam deb ota-ona maqtaydi degan go'zal ma'nolarni bergan. Shuning uchun ota-ona uchun farzand qanday bo'lishidan qat'iy nazar eng iqtidorli hisoblanadi. Shuning uchun ham sizni iqtidoringizga eng katta bahoni qo'yadigan, eng yuqori bahoni qo'yadigan bu ota-onangiz. Va umringizni oxirigacha ana shu birinchi tinglovchilaringiz sizning yoningizda hamroh bo'lishini tilaymiz. Rahmat. Hozir qanaqa qo'shiq aytib berasiz? Rauf Parfi she'ri bilan Laylo qo'shig'ini aytib beraman. Juda yaxshi. Biz esa uni mehr bilan tinglaymiz. Bu qo'shiqni xalqimiz qalbdan sevadi va xalqimizni bir dildagi merosiga aylangan qo'shiq desak mubolag'a emas. O'ylaymizki, ijroingiz teletomoshabinlarimizga manzur bo'ladi. Demak, tinglaymiz. O'chgan edim yodingdan, balki o'chgan edim yodingdan. Shirin xayolingni buzdimmi, Laylo, Laylo, seni yoningdan birdan ko'rmoqchi edim o'zimni. Hislarimni yo'llaringga marjondek sochay Laylo. Senga yolg'iz saqlaganim qalbimni ochay Laylo. Agar ishqimni rad etsang qaylarga qochay Laylo. Paydo bo'ldim yo'lingda, gullaringda yana bo'zladim. Yana paydo bo'ldim yo'lingda, gullaringda yana bo'zladim. Bechora qalb seni qo'lingda, ko'zlaringda manim ko'zlarim. Lavozim tilarkor yoningga uchay Laylo. Hislarimni yo'llaringga marjondek sochay Laylo. Senga yolg'iz saqlaganim qalbimni ochay Laylo. Agar ishqim nira desang qaylarga qochay Laylo.
آه لیلا رمزدن شنقه خوشقلر بار کی مو خوشق تگشن خوخلم ایسیز حاضر بزنه تینگلب ترگن تماشا بیلرمز خم ایخ تگت پویده ده تگمسه ایده خوشق دیب اترشکم برسه نه عجب شنده ترانلر بار کی بو خطن قلبگی کرب مستحکم جایلشب اونه سغرب آلسنگیز خم چکمیدیگن اثرلر بار لیلا خوشقه انا شنده اثرلر ترکمگی کرد دسک هیچ خم مبالغه ایمست موسیقانه، خوشقنه، خوشقچنه وزگی خاص مخلیسلر بار کم گدر قیستر خوشق یاقده کم گدر یاقمیده لیکن اینن لیلا خوشقه یاقمیدیگن آدم بومسه کرک انا شنده خوشقلرنه اجرا قلیتگن سده یاشلرمز خم بار بولسن منه یلر دوامده اصرلر اوتسه خم که بو خم معلوم معناده بر ممتاز خوشقلرمز سرسیگه کرب قالده دیسک خم مبالغه ایمز چونکه یگر منچه اصرده بو خوشقنه او لیلا دب کچلرن تول درب آدملر برالله ایتب یروشکن بو خوشقنه خرگاهی خمگن ایتمگن آدم مه وزه بومسه کرگه دوشه دورده منه شکلرگه چه مخلیسلر تاماندن سیوب تینگلنب کلنیبده و من اشون دی سیومنی خوشقلر سیزنه اجادینگزدن کپلب ارنالشگه بستلک داشمسه رحمت اینده بندن کم بومگن خوشق اید برسیز خنقه خوشق شکرات اکی حاضرگی ایتلای دیگن خوشقمز شاخماردان سایلیاره لایلا خوشقنه هم ایتی پیتدیگ منه هنچه اونو بیرب مختب چرالی گبلر ایتی پیتدیز رحمت سیزگه چونگی اقراق قلب شو شاخماردان سایلیاره ایتی بیرمه شاید آشیره بلن شاخماردان سایلیاره جدا یخشه حقیقتن هم بو خوشق هم خلقمزن سیوملی خوشقلردن دیسک مبالغه ایمز عزیزلر برگلیکته راحت لنب تینگلی ایمز شخمردان سایلاره شخمردان سایلاره سالانب آقادی سالانب آقادی ناکیلر خریان تولانب آقادی تولانب آقادی سای بویدن آزانم قز ساچن ترائیدی ساچن ترائیدی ساچن ترم خریان اول شخ شخ خریدی شخ شخ خریدی ساتینی ترم پریان اول شخ شخ خرید شخ شخ خرید قرم مساب اولاد قرم مساب اولارد اول شخ و برنا یا اول شخ و برنا qarashlarda ko'rib qoldik o'zgacha ma'no ya o'zgacha ma'no ulshoq qarashlarga qarab jon o'rtanadi ya jon o'rtanadi ishqim bilan yurakim Alloh yaradi Alloh yaradi ishqim bilan yurakim Alloh yaradi qarashlarni tashlab ketolmagay mana ketolmagayman soylar toshqin yuziga o'tolmagay mana o'tolmagayman o'tolmasam gul yuziga yomon bo'ladi ya yomon bo'ladi bir umrga yuragimga armon bo'ladi bir umrga yuragimga armon bo'ladi armon bo'ladi shohim mardon soylari
Şahı mardan saylar Sallanıp bakadı Sallanıp bakadı Kakiler her yana Tallanıp bakadı Tallanıp bakadı Sallanıp bakadı Tallanıp bakadı Ramziddin, rahmat. Albatta hozir ijro etgan qo'shig'ingizni ustoz san'atkor birinchi ijrochisi albatta shunday ijro etganki, u xalqni qalbiga chuqur kirib joylashib olgan. Men bu qo'shiqni ularning shogirdlari desam bo'lar emas, bizga esa ustoz Muhammadkarim Soyipovdan birinchi bor eshitganman. Va shu qadar san'atga shaydo bo'lganmanki, mana shu qo'shiqlarning ohangi biz kabi ko'plab yoshlarni san'at yo'liga kirishiga ham sababchi bo'lgan desak mubolag'a emas. Qolaversa, bu qo'shiq sizning ijroingizda ham juda o'zgacha yangradi. O'ylaymizki, teletomoshabinlarimiz orasida sizni yangi muxlislaringiz paydo bo'ldi. Rahmat. Atanim qo'shig'ini aytib beraman. Juda yaxshi. Albatta, har bir xonanda sahnaga chiqib qo'shiq aytar ekan, ona haqida, vatan haqida qo'shiq aytishni orzu deb biladi. Bugun siz ham ana shu orzuingizga qisman erishdingiz deb o'ylaymiz. Demak, vatan haqidagi go'zal qo'shiqni birgalikda tinglaymiz. Marhamat azizlar. Jannat makoni yurtlarning eng tozasi. Go'zalligi asliga andozasi. Jahon bo'ylab yangragan ovozasi, quyoshni maftun aylagan vatanim, bag'ri bahordek yangragan vatanim, senga fido bo'lsin vujudim tanim, senga fido bo'lsin vujudim tanim. Bog'larida bulbul kabi jo'shaman, saodat bilan senga sozni qo'shaman. Seni kulam safhatib qo'shaman, qo'shiq kabi jaranglagan vatanim, rubobimni taranglagan vatanim, senga fido bo'lsin vujud tanim, senga fido bo'lsin vujud tanim. Navoiy kuylagan sharq asalsan, asalsan. Bobur Mirzo bitgan oliy asalsan, asalsan. Parij London Qohiradan güzelsən Parij London Qohiradan güzelsən Yer yüzünün sayhalı sən vatanım Ustazımın qazanı sən vatanım Ustazımın qazanı sən vatanım Aşık olum ustazım avası gəl Cor bolaman xan yayrayan sazı gəl Omat dilab yurtimni parvoziga Omat dilab yurtimni parvoziga Yuragimga sado bergan vatanim Saodat nurraso bergan vatanim Senga fido bo'lsin vujudim tanim Senga fido bo'lsin vujudim tanim Ikki daryo bo'ylari turmaganim Farg'ona durmanim joni jahonim Muncha go'zal ekan davri davranim Muncha go'zal ekan davri davranim Jahonni o'zga qaratgan vatanim Yer yuzida bong taratgan vatanim Senga fido bo'lsin vujudim tanim Senga fido bo'lsin vujudim tanim Salomat bo'ling Ramziddin. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, har yil bahorda katta-katta daraxtlarning tagidan uni danagidan o'sib chiqqan yangi nihollarga nigohimiz tushadi. Vaqt kelib, hatto payvand bo'lmasa-da, o'sha katta daraxtga o'xshab meva beradi, mevasi ham go'zal va shirin bo'ladi. Bugun sizning ijroingizni ko'rib Katta daraxtning soyasida bir nihol o'sib chiqayotganini ko'rdik. Biz mana shu nihol kelajakda ana shu katta daraxtga o'xshab meva berishini istaymiz. Va bu mevadan xalqimiz
atrofdagilar bahramand bo'lsin deymiz. Yodingizga barkamollik tilaymiz. Hali ko'rsatuvimizning boshida aytib o'tganimizdek, yangi qo'shiqlar bilan sizni yana kutamiz. Muhtaram teletomoshabin do'stlar, qisman bo'lsa-da bugungi ijro etilgan qo'shiqlar sizni san'atning sehrli olamiga chorladi desak mubolag'a bo'lmas. Shunday ekan, ana shu sehrli olam sizni hech qachon tark etmasin. Yaxshi kuy va qo'shiq doimo sizga hamroh bo'lsin. Shuning bilan bugungi tarannum ko'rsatuviga yakun yasaymiz. Yana efir orqali ko'rishguncha, doim sog' salomat bo'ling, yaxshilar.